Родной lar, biz Family tilda aniqladik. O'zaro balla bilan. Yorqin aka, keling aka. Bir minut. Assalomu alaykum. Aka, joningiz omonmi? Ishlar qanday bo'ldi, aka? Ishlar zo'r bo'ldi. Dohod da hozircha sirmi yo aytasizmi? Dohod aytamiz keyin. Keyinroq, ha? Kommentariyaga dohod yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa, har doimgidek dohodlarni bitta video qilib chiqaramiz. Aka, o'zi mashinangizni balloni qanday edi? U mana qorda dashi yana bosishaverarmidingiz balla bilan? Yo'q. O'zi вовремя bo'ldi. Вовремя turgan, Ballonni ha? ko'rsatib qo'ysangiz, ballon Ballonni qarang. Nima deyapti aka, bu tutib qorda. Do'stlar, xudo xohlasa kutinglar. 1-dekabrdan 31-dekabrgacha, xudo xohlasa, yangi yilga yangi battle boshlaymiz. Go, go, go.